Davlatimiz rahbari Oliy majlisga yo'llagan murojaatnomasida bolalar ombudsmani to'g'risidagi qonunni qabul qilish zarurligini ta'kidlagan edi. Ushbu qonun loyihasini ishlab chiqishni qo'llab-quvvatlash maqsadida UNICEF bola huquqlari bo'yicha vakil va Oliy majlis deputatlari birgalikda davra suhbat o'tkazdi. Unda bolalar huquqlarini himoya qilish bo'yicha xalqaro institutlarning tajribasini o'rganish va bolalar ombudsmanining huquqiy asoslarini yaratish masalalari muhokama qilindi. Mana bugun shu bolalar ombudsmani to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonun loyihasini tayyorlash, uni qonunchilik palatasiga kiritish jarayonida albatta bu milliy qonunchiligimiz bilan birgalikda xalqaro tajribani ham o'rganish zarurati bor. Mana shu uchun bu yerda ham milliy ham xalqaro ekspertlar jalb qilingan. Albatta ularni o'sha bizga beradigan ko'magi natijasida mana shu qonunimiz takomilga yetkaziladi. Davra suhbati davomida bola huquqlari bo'yicha vakil faoliyati bolaning shaxsiga hurmatni kuchaytirishga hamda uning sha'ni, erkinliklari va qonuniy huquqlarini himoya qilishga xizmat qilishi ta'kidlandi. Shuningdek, UNICEFning O'zbekistondagi vakolatxonasi rahbari Munir Mamedzadening ta'kidlashicha, mazkur qonun O'zbekistondagi barcha bolalar, ayniqsa himoyaga muhtoj bolalarning huquqlarini yanada mustahkamlashga ko'mak beradi. Bundan tashqari, tadbirda bolalar masalalari bo'yicha sohalarga sarmoyalar kiritish va bolalarni mehribonlik uylariga berishdan ko'ra homiylik, vasiylik yoki patronajlarga berish to'g'risida ham so'z bordi. Hozirda bizda 17 ta mehribonlik uyi va 4 ta bolalar shaharchasi mavjud. Bunda hozir 2047 ga yaqin bola tarbiyalanyapti. Bu yerdagi asosiy muammolarni ko'radigan bo'lsak, aynan mana shu muassasalarga kelib tushish kerak bo'lgan bolalar, bular chin yetimlar. Lekin biz ko'rganimizda mana shu qonunda aniq chin yetim kimligi belgilab berilgan bo'lsa-da, lekin muassasalar tomonidan chala yetim, ijtimoiy yetim degan yoki ota-ona qaramog'idan mahrum bo'lgan yetim degan tushunchalar bilan foydalanib kelishgan. Kuzatishlar mobaynida ko'rishimiz mumkinki, o'sha qarorlar bilan yillab bolalar mana shu muassasada qolib ketyapti. Bu o'sha bola huquqlari konvensiyasida belgilab berilgan hamda bizdagi O'zbekiston Respublikasining bola huquqlarining kafolatlari to'g'risidagi qonunda belgilangan bolaning oilaviy muhitga bo'lgan huquqini buzilayotganligini ko'ryapmiz. Tadbirda UNICEF qonun loyihasini xalqaro standartlarga muvofiqligini ta'minlash uchun texnik yordam ko'rsatishini ta'kidladi.